Tabassumga ishonmagin, yor. Ortida ne, o'zi biladi. Sen tomonda bilmadim-ku, lek atrofimda sog'inch yeladi. Biroz hazin kayfiyatim ham. Qog'ozlarga berkinaman jim, yaxshiyamki borsan hayotda, yo'qsa kimni jondan suyardim. Sal telbavor bir qiz ichimda, sal narsaga quvonib kular. Juda kuchli ko'rinar, ammo sal narsaga yig'lashlari bor. Osmoningda quyosh ertaroq, moviy gullar ochilar barvaqt, balki shuning uchun qaytalab ruhim senga yozarmi qanot? Qiziq, shuncha tejoklik mehr, balki nedir sotib olarsan. Ishq ayamas bizdan hadyasin, seni bahor, meni kuzlagan. Sen tomonda bilmadim-ku, lek menda o'tli sog'inch yeladi. Tabassumga ishonmagin, yor, ortida ne, o'zi biladi. Ushbu kitob yosh shoira Shahina Xudoynazar qizining ko'ngil kechinmalari, teran dunyosi va qalb haroratining intiqosidir. U hali navqiron yoshda bo'lsa-da, misralarda ulkan ma'no mazmun joy etilgan. Chiroyli tashbihlar, sof tuyg'ular va o'zbekona lutf g'azal qoidalarida yozilgan she'rlar o'quvchi qalbiga tezda yo'l topadi. Kitobdan muallifning sara hikoyalari va maqolalari ham o'rin olgan. Ular yosh ijodkorning nasrdagi mahoratini hamda tahlil kuzatuv bobidagi tajriba malakasini namoyon etadi. Aziz o'quvchi, bir go'zal kitob mutolaasiga marhabo.